Hello YouTube, hello YouTube ahli, sizlar bilan men Yoshib Erkin. Bugun sizlar bilan Minecraft o'ynaymiz. Men albatta sizlarga aytgandim, Minecraftda Minecraft serverini обзор qilamiz deb. Xo'sh, hozir qatyapti, так. Albatta telefonda Minecraft o'ynasa bo'ladimi? Albatta o'ynasa bo'ladi. Hozir birinchi bo'lib sizlarga, xo'sh, Bedwars. Bedwarsdan boshlaymiz. Albatta Bedwarsdan. Kimga bunaqa bloklar kerak bo'lsa, har xillari bor. Kommentariyaga plyus qilib qoldirganlarga yozaman. Xo'sh, birinchisi. Bu yerga kirib olamiz. Qo'limizda nima turibdi? O'zimni kallamni berib qo'ygan. Sizga nima kallashim? Cosmetics. Что-то интернет. Так. Так, так. Nima bu qotyapti? Bunda yurish kerak. Так. Bu yerda 3 3. Mana shunaqa o'ynashlar bo'ladi. Duo, duel degan, solo. Bu random. Bunisi bosing va o'ynang mana. Bunga endi kirishda o'ynaymiz. O'rgataman. Sologa bosamiz. Mana divanchaga bosib olamiz. Kelamiz albatta mana shunday bo'ladi. Albatta mana bunday qilib sheriklar bilan birlashib beriklar. Tak, xohlagan shunaqa o'ynayverasizlar. Tak, endi bu yerdan chiqamiz. Back lobby. Ballonsan ko'rib chiqdik. Endi box PP. Box. Box mana narsa kirmaydimi? Yo'q, kirmaydi ekan. Nima spawn qilib ko'ramiz. Spawn. Bo'lmadi. Demak, chiqamiz-da. Qaytadan kirib olamiz. Kirdik. Yana o'sha seviyadamiz. Tak. Bu yerda box PP albatta buni hamma taniydi. Bu endi shaxsan o'zim ham ko'proq mana shu bilan mana shuni o'ynab turaman. Xo'sh, box PP'ga bosamiz. Ketdik, mana hozir men o'ynab turganimda bo'lgan ishlar. Tak, bu yerda odam ko'rish tap. Mana bunday odam o'ynayapti ekan hozir. Mana bu yerda PvP ochilgan. Xo'sh, ovqat. PvP mana jang zonasi, bu nuqtada keyin PvP yoqilgan. Xo'sh, kim mana bunday qilichlar kuchaytirishni bilmasa, bu yoqqa kelasizlar. Kelishdan pikik ahs mana shu yerdan bilsa bo'ladi. Necha versiyada o'ynaysizlar degan, o'ynaysiz deganlarga 1.6 mana shu yerda paydo bo'ladi. Mana shu yerga qarab chap ko'ramiz, mana to'g'riga kelsak, mana shu yerda turibdi hammasi. Tepada odam narsa mana shunday. Tak, endi keyingisi. Yana qaytadan kiramiz. Xush kelibsiz. Survival albatta bu o'zimga juda yoqadi. Albatta kimga bunaqa yaxshi narsalar meni komandaga kirmoqchi bo'lsa, o'zim mana shaxsan olaman. Kim plyus qoldirib turib nikini yozsa, olaman. Internet ishlamayapti. Nima bo'ldi? Mana yashil narsa ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi bilmayman. Mana bu yashil narsa qo'limdagi jon berib turaman mana. Kitlar beraman tekinga. Mana bu yerda narsalarim bor. Endi bu mana shu. Yana bundan ham chiqamizda. Yana qaytib kelamiz. Xush kelibsiz. Tak. Keyingisida qaysi serverda obzor qilay va IP'sini yozib qoldirsanglar, reklama tekin. Anarxiya albatta buni hamma bilsa kerak, buni aytmay turaman. Plot. Ha, ko'p odam o'ynamaydi. Tak. Xo'sh. Bu yerda nimalar bor? Mana bunday. Kreativda paydo bo'lamiz. Plotware. Bu yerda qiziqarli narsalar shuncha. Inventarda narsa olaman. Xohlagan narsamni qursa bo'lishi kerak. Hamma savolga javob help donate. Endi oxirgisi albatta event. Albatta men o'zim plotda ham, eventda ham o'ynab ko'rmagan. Bir marta plotga kirib ko'raman. Ammo ancha bo'lgan. Aytgancha, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Ha, qo'yinchi. Firewall. Unga kirib bo'lmaydi. Albatta unda videoni tugatadigan vaqtlar kelib qolibdi. Albatta do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Albatta bu men uchun juda muhim. Xo'sh. Kimdirlar, masalan, kanal ochaymi, ochmayman. Ashungani bilib olamiz. Kim plyus qoldirar ekan, kim esa minus. Xo'sh. Albatta ko'rib oldik bu yerda nimalar borligini. Albatta box va qilsa bo'ladi. Mana bu joyda yo'q. Kim qo'lda qilish bo'lsa, shuni bo'lardi. Albatta video yoqqan bo'lsa, videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Qani bo'lmasam ketdi.